Vajajagim vaylandi, qozon tog'lar ayrondi. Ayroningdan bermasang, qozon tog'ing vayrondi. Qattiq yerdan qatalab chiqqan vajajag, yumshoq yerdan yumalab chiqqan vajajag. Vajajagning tittilar, titti yog'ichga ostilar. Qilich bilan chopdilar, baqmal bilan yopdilar. Qattiq yerdan qatalab chiqqan vajajag, yumshoq yerdan yumalab chiqqan vajajag. Voy chechagim boylandi, ko'chama ko'cha ayrondi. Voy chechagim ko'ksimsa, qistalarga joylandi. Qattiq yerdan qatalib chiqqan voy chechak, yumshoq yerdan yumalab chiqqan voy chechak.